Tildan chiqqan so'z dilga botar ekanda, do'st xiyonati yomon ekanda. Shundayin sinovli dunyoda bizlar orzu tomon yursak, armon ekanda. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Ey, Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, bevafolardan o'zi saqlasin. Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, do'stingman deb siring sotguvchidan saqlasin. Yuragim parcha parcha ayladi soxta kulgular. Qayerda qolib ketdi, aytingchi, sof tuyg'ular? Gar yiqilsam ustimdan kulishga ular tayyor. Bu odamlar o'z foydasiga tulkidan ayyor. Chin do'stim deganim qo'ynimdagi ilonim, yorim jonim deganim qalbimdagi tikonim, yorim jonim deganim qalbimdagi tikonim. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Я это говорю, dardimni tinglang, yorim va'dasi yolg'on ekanda. Alloh saqlasin, Alloh saqlasin, bevafolardan o'zi saqlasin. Alloh saqlasin.